xalqimiz sevgan, qatorlarimizdan biri 69 yillik qatori abzorga yetib keldik o'rtolib. Bu qatorimizda shunaqangi xilma-xil oyoq kiyimlar borki, hammasi 50% daje 70% ketgan aqlida. Mana bunaqa chiroyli oyoq kiyimlarimiz bor. Buni qorasi bor, oqi bor, mana shunaqa zamshiy varianti bor, ipojali variantlari bor. Rasetkalari juda ham ko'p. Ko'p opa-singillarimiz sevib xarid qilishadi buni. Toqlaydi mana bunaqa. Pantikchali rasetkasi ham bor ekan. Qaylar, qanaqa chiroyli. Narxlari o'sha aytganimdek, tegagina 69 ming so'mda. Mana bu padushasi balandlaridan ham bor, stvoshli balandlikda. Opa-singillar Xitoy fabrikasi shunaqa toshli variantlarini ham topasizlar. Bu yerdagilardagi hammasi 36dan 40 gacha, 40dan yuqorisini topishingiz ozgina qiyinroq o'rtoqlar. Mana manbalarimda ham juda ham yaxshi oyoq kiyimlar kitga tushirilibdi 69 mingga. И bu yerda mana qizlarimiz uchun shunaqa basanoshkalarimiz ham bor. Ularning ham rasvetkalari ko'p, kelib